Rahmat. Aka, 20 000 bo'ldi sizda. Jo'ra, Ha, taksiga hayda. Ha, taksi pulini berishim kerak edi, ha? Mana aka, Sog' bo'ling. Ketdik. O'rtog'im, rostdan yeyapsanmi? Ha, Qo'rqmasdan заказ bersam bo'ladimi? Ha, berur. Bizga to'rtta mayda shashlikdan, to'rtta кусковой katta shashlikdan и to'rtta qiyma. Hozir kelaman. Ha, kelaman hozir. Ketib qolmaysanmi? Yo'q. Yo, ketib qolmasin deb o'lgur. Счёт o'zimga qolib ketmasa bo'ldi ish qilib. Ye, do'stim. To'g'ri, ketib qolmasin. Ketib qolding deb o'ylama. Qayoqqa ketaman? Nima edi ismi? Rohat. Maishat. Kamila Kayib. Ha, Kamila aka, olib ovqatingni ye. Ajabsan-dami? Otam. Oy, Qo'lini yuvganmi? Yemayman. Oy, ganduni. Naxi. Naxi, Kamila. Jinoyatni kim sodir qilganligini bildim. Yo'q, kim? Jinoyatchi. Oyi. Erkak ekan, a? Qayerdan bildingiz? Soqoli bor. Oyoqlari yaxshi. Bo'ldi, tushundim. Endi tushundim. Nimani? Feruza Nurmatova Xorazmga tegibdi-ku. Qoya. Iya. Mana. Jabrlanuvchi mana shundan zaharlangan. Jabrlanuvchi kim? Bu. Buni ashyo sifatida olib qolamiz. Kechirasiz, sizni ayolingiz tug'ilgan kunimi? Ha. Счёт to'laysizmi? Katta qo'ling to'laydi, men to'layman. Qancha bo'ldi? 1300 dollar bo'pti, aka. Nimani go'shtini yedi bular? Otnikini. Endi patida bu. Ya patingga. Bor yo'qol. Sog' bo'ling. Bu ketaylik. Ota, bugun mening tug'ilgan kunim. Voy, yo'q, bugun aday. Hova. Dim zo'r bo'pti, dim ajoyib. Boring, mollarni tagini tozalang. Mol. Ay? Larni tagini Dadasi, bu safar dadam tushizga kirsalar so'rangchi, ingichka zaryadchimni qayerga qo'yibdilar? Qurbaqachaga qo'yib tur, so'rayman. Ey, bobka! Nima o'tiribsan, yur choyxonaga. Qanchadan tushyapti? 200 mingdan. Bu safar tushimga yig'lab kirdilar qaynatam. Nima dedilar? Ko'rpachani tagida pul bormi? Ha, bor. O'shanda 200 ming berasiz ekan, ehsonlik qilishim kerak ekan. Men chalpak qilmoqchi edim-ku. Ya, chalpak qilmang. Ehsonlikka прямой bo'lar ekan-ku. Nega qaynatam aynan meni tanladi, ha, onajon? Faryod, faryod. Yana kirdilarmi?